investitsiya olamida tradingda eng muhim narsa bu sabr va intizom ana shu ikki xislatga ega bo'lmaganliklari uchun ko'plab insonlar bu sohada pul yo'qotishadi siz o'ylaysiz misol uchun aytaylik ming dollar bilan bozorga kirdingiz va o'ylaysiz umid qilasiz narx faqat tekis tepaga o'sadi ya'ni ming dollar pulim bir ming bir yuz min bir ming ikki yuz uch ming dollar bo'ladi deb o'ylaysiz lekin bu ahmoqlik buning iloji yo'q bozorda doim tebranishlar bo'ladi narx o'sadi tushadi o'sadi tushadi uzoq muddatga o'sadi ko'proq o'sadi kamroq tushadi shuni bilishingiz kerak misol uchun aytaylik 1000 dollar bilan bozorga kirdingiz vaqti kelib tayyor turing pulingiz 800 dollar 700 dollarga kamayishi ham mumkin lekin uzoq muddatga ana shu pulingiz kamayishiga chidab sabr qila olsangiz vaqti kelib o'sha 1000 dollar pulingiz 2-3000 dollar ham bo'ladi. shunday ekan ushbu sohada sabr intizomni mustahkamlamasdan turib bozorga kirmang pul tikmang, investitsiya qilmang